200 metre, 300 metre, 1 kilometre ko'targandan keyin shamol bilan tushib qolyapti odamlar. Samolyotga yopishgan odam tashqarisiga yopishyapti samolyot. Afg'onistonda maqsad mamlakatdan chiqib ketish. Qancha hozir mana bugun ham chiqdi mana. Bugun ham 400 ta qochqin Afg'onistondan o'tdi, Surxondaryoda palatka qurib, ular boqilyapti palat chegaradagilar. Toshkentda qancha odam butun davlatning vakillarining hurmati prezidentimiz joy berib, o'sha yerda nima qilib 3-4 kun ushlab, keyin o'zini mamlakatiga ishga jo'natib yuboryapti. Bu ham odamgarchilik kerak emasga. Lekin bitta paq etgan joyda odam bolangiz soat 2 gacha, 3 gacha, 5 gacha, ertalabgacha yuradi. Qayerda yuribdi bolam, nevaram? Xayolingiz yo'q, uxlaysiz mazax. Chunki ko'nglingiz to'qki zamon tinchligida. Chegaraning egasi bor, nimaning egasi bor, hammasi Xudoga shukr qilibsiz. Ertaga bitta narsa bo'ladigan bo'lsa, Sichqonni uyi 1000 tanga olib ketadi. Mana qo'lingga qurolni oldi, bor 2 soat Afg'onning chegarasini qo'rola deb aytilgan zamondan Xudoni o'zi teskari qilsin. Uyingda topganingni bergin, chegarachi bir marta ovqatini ko'tar yoki palonchi harbiyda bir ovqatini ko'tarib berasan deb xalqqa soliq solishdan Xudoni yuzi teskari qilsin o'sha. Bu bizga sizlar bilan muhokama qilayotgan narsa muammo, lekin ayrim joylarida haqiqatda aytilib to'qlikka sho'g'ligan bor.